o'tkazib yubormang. O'rtacha narxda 4,5 milliondan. Bu bizning tilimizda dobilg'i deyiladi. Nima deb savol bermoqchi edim? Ha, qo'rqib qochib ketganmanda. O'g'limga sunnat to'ylari qildik. Qo'zg'aganda qo'zg'ab, qo'zmaganda qo'zg'amadim. Ro'zg'orga baraka ko'rsatuvning navbatdagi soni yana efirda. Assalomu alaykum qadrli muxlislar, ro'zg'orga baraka ko'rsatuvning navbatdagi soni yana efirda. Bugun biz Amirsoy qishlog'idamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, rosa yilqilar ko'p ekan va ko'rsatuvimiz ushbu sonini yilqichilik haqida tayyorlashga qaror qilganmiz va mana shu qimiz qilish jarayonini, bundan tashqari otni qulga o'rgatish jarayonlari qanaqa bo'ladi? Bu kabi voqealar va qiziqarli ma'lumotlar sizga qiziq bo'lsa, albatta bizni ko'rsatuvimizni mana shu sonini tomosha qiling. Ketdik. Bo'lgan Go'zal opa, biyani sog'ish jarayonidan keyin u kishini hozir suhbatga chorlaymiz. Go'zal opa, har sog'qaningizda biyadan necha litr sut sog'asiz? Biya har 2 soatda sog'iladi. Bir sog'qanimda biyadan 1 litr, 1,5 litr sut olaman. Har 2 soatda sog'iladi. Bir kunda 5 mahal sog'iladi biya. Ana. Hozir sut tugadi manimchalik-a? Ha, hozir tugadi mana, chunki tez tugaydi. Ha, tez sog'i bo'ladi. 5 minutda sog'i bo'lar ekansiz. 5 minut emas, 1-2 minut vaqt ketadi bitta biyaga sog'ish uchun. Yana shuncha shunaqa biyalardan nechtasini sog'asiz? 10 tasi bor yana. Oh, ana. Go'zal opa, bu biyalarning 10 tasini sog'ib bo'lganingizcha qo'lingiz og'rib qolmaydimi? Yo'q, o'rganganman. Bu menga yoshligimdan ota-onamdan kasb bo'lib qolgan. Ota-onamdan o'rganganman. Chunki ota-bobolarim shunaqa ish bilan shug'ullanishgan. Shuning uchun onamdan menga o'sha narsa o'tgan. Endi sizga savol. Nima uchun biyalarni bir kunda 5 mahal sog'asiz? Chunki bularni anaqasi kichkinaroq bo'ladi. Shuning uchun yelini kichkinaroq bo'ladi, tez to'ladi. Har 2 soatda to'lib qoladi bularniki. Har 2 soatda sog'masangiz suti oqib ketadi yerga. Shuning uchun bular har 2 soatda sog'iladi. Bir kunda 5 mahal. Sog'ish ham mavsumiymi? Mavsumiy. 3 oy, 4 oy sog'iladi. May oyidan avgust oyigacha sog'iladi. 5 mahal sog'amiz? 5 mahal sog'amiz. Undan keyinchi? Undan keyin 5 mahaldan keyin kechki payt bolalarni qo'yib yuboramiz. Bolalari emib yuradi, ertalab yana haydab kelib bolalarni qamab qo'yamiz. Keyin biyalarni o'zi turaveradi. Biyani yuraveradi atrofda. Ha, biyani sut sog'ish jarayonini aytayapman-da. Mana shu sut sog'ish jarayonida ularni qo'lga o'rgatish, yiliniga teginganingizda hurkmaslikni qanday o'rgatasiz? Uni boshidan, mana shu may oyida sog'ilmagan biyalar bo'lsa, yangi tug'ilgan, mana birinchi marta tug'ishi bo'lgan biyalarni o'zimiz anaqasini o'rgatamiz. Sekin-sekin silab, hurkitirmasdan, oyog'ini ko'tarib turamiz, oldi oyog'ini. Ko'tarib turganimizda, yeliniga borganimizda tepa olmaydi shunda bizlarni. Shunday o'rgatasiz. Shunda qilib o'rgatamiz. Shunaqa jarayonlarda o'rgatamiz bularni. Bahorni boshida. Bahorni boshida o'rgatamiz bularni. Yaxshi. Bir kunda biyadan necha litr sut sog'ib olasiz? Bir kunda bitta biyadan 5 mahal soqqanimda bitta biyadan 5 litr sut sog'ib olaman. Har soqqanimda 1 litrdan sog'aman. Demak 10 ta biyangizdan? 10 ta biyamdan bir kunda 50 litr sut sog'ib olaman. Ularni necha litrini qimizga aylantirib ulgurasiz? Ularni hammasini qimizga aylantirib ulguraman. Chunki har 2 soatda soqqanimni oborib qaynatib qilaman, tayyorlayman. Qimizga aralashtirib tayyorlayman. O'zi kun davomida achib turadi o'zi. Tayyor qimiz bo'lib turadi. Yaxshi. Demak, hozir biz qimiz qilish jarayonini ham birgalikda kuzatar ekanmiz-da. Mayli. Ketdik unda. Bolaligimdan sigirni sutini ichib katta bo'lganman. Tuyani sutini ham ichib ko'rdim, juda mazali ekan, lekin otni sutini ichib ko'rmagan ekanman, Go'zal opa. Otni suti shunaqa yaxshi, foydali. Otni sutini foydali xususiyatlari juda ko'p. Ko'pchiliklari xalq tabobatida ham shunaqa niqalarga, kasalliklarga foydali. Qanaqa kasalliklarga? Astma kasalliklariga, har xil sil kasalliklariga juda ham foydasi ko'p, foydali, chunki otlarimiz juda ham toza giyohlar yeydi. O'sha giyohlardan otlar shunaqa toza giyoh yegani uchun sutlari ham shunaqa foydali, toza suti
judayam tanlab yeydi-da bu masalan. Tanlab yeyishadi. Bundan tayyorlangan sut ham albatta judayam mazali va foydali har xil anaqalarga. Tuyani sutini ham qaynatmasdan ichgan edik. Buni ham qaynatmasdan ichamizmi? Yo'q, sutini ham qaynatmasdan ichiladi shunaqa. Buni ichish anaqasi shunaqa anaqaki yerga qo'yilmasdan sog'ib olingan zog'atni yerga qo'yilmasdan ichiladi. Tavsiya etiladi. Tavsiya etiladi. O, ana qadrli muxlislar, qimiz oldik do'kondan deysiz. Qimizni, otni, mana shu sutini tayyor sotib olingandan keyin ichgan foydali ekanda bu masalan. Foydali. Shunaqa foydali xususiyatlari juda ko'p. Agar biror narsa bo'lmasa, sizlarga ham tavsiya qilaman. Mazali tam ekan. Mazali, shirin bo'ladi. Shirinroq, ha? Xuddi judayam shirin. Tuyani suti lekin qaymoqli edi. Judayam qaymoqli edi. Bu sal suyuq, lekin tam judayam mazali ekan. Shirin bo'ladi bular shunaqa. Mana qimiz qilish jarayonimizga mana shunaqa idishimiz kerak. Mana qa bochka bo'lish kerak shunaqa. O'zi aslida mesh degan narsa bo'lish kerak. Lattali bizda unaqamiz hozircha yo'q. Mana shu bochka bo'lish kerak. Mana bunaqa anaqa tayoqlardan yasalgan qimizimizni urib tayyorlaydigan mana shunaqa anaqamiz bo'ladi. Buni daraxtni manimchalik ildizlari. Daraxtdan ildizlaridan olinadi bu. Bu bizarın tilimizda dobilg'i deyiladi. Dobilg'i. Dobilg'i deyiladi. Qimiz tayyorlash uchun birinchi sog'ib kelingan issiq sutimni solaman bunga. Issiq sutimni solganimdan keyin buni ustiga mana tayyor qimizim bo'ladi o'zi, har kuni olib qo'yaman. Tayyor qimizimni ichiga solaman. Bunda o'zi gazli bo'ladi bu. Uxona. Mana mana shunaqa qaynagan jarayoni bu. Mana gaz ko'pirib turibdi, qaynab. Yo, uni siz o'tib ketmaydimi uni mana muddatidan? Yo'q, bu o'tmaydi. Buni salqin joyda saqlaversangiz bo'ladi. Qimizni saqlaganingizda salqin, podvalli, loyli, zaxli joylarda saqlasangiz 5-6 oygacha turadi. Qimiz. Qimiz. O'sha jarayonda turaveradi. Mana o'zi qaynab turgani bilinib turibdi. Mana ochganimizda o'zi havosi gaz bilan chiqadi. Buni sutiga aralashtirib solib, bu qimiz deganingiz ham otni suti, lekin quyoshda turgan holati. Turib, tayyor bo'lgan holati bu. Keyin bu yangi sog'ilgan sut bilan qo'shilsa, bu ham qimizga aylanadi. Bu ham qimizga aylanadi, yangi sog'ilgan. Demak, quyoshda tursa qimiz bo'lar ekanda. Quyosh nurida shunaqa qaynaydi. Sovuq havoda qaynamay qoladi. O, qaray. Qobo'ganimizdan keyin aralashtirish uchun buni mana shu naqada uramiz mana qilib. Mana shunaqa qilib chayqalib bir-biriga urilgandan keyin bu shunaqa tayyor bo'ladi. Necha minut urish kerak? Necha daqiqada uramiz? 10 minut, 15 minut urib qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, o'zi shunda tayyor bo'ladi. Quyoshga qo'yib qo'ysak, 1-2 soat, 3 soat o'zi qaynab chiqadi. Xuddi ayronda hidi chiqar ekan, sigirni ayroni bo'ladi-yu, suzmadan keyingisi. Ana shuni hidi chiqar ekan, ha? Hidi chiqadi shunaqa. Yangi sog'ilgan sutga qancha qimiz aralashtiriladi? O'zi 10 litr sutimiz bo'lsa, 5 litr qimiz aralashtirilsa yaxshi qaynaydi. Qimiz chiqadi? Qimiz chiqadi shunaqa. 10 litr biyani sog'ib kelingan sutiga 5 litr qimiz aralashtirib, shu jarayonda buni urib tayyorlaymiz. 2 soat, 3 soatlardan keyin o'zi tayyor bo'ladi. Hozir 15 minut, 15 daqiqa mana shunday uramiz. Keyin yana tindirib qo'yamiz. Keyin 2 soatdan keyin tayyor bo'ladi. Va uni bemalol sotuvga chiqarsa bo'ladi, iste'mol qilsa bo'ladi. Iste'mol qilsa bo'ladi, sotuvga chiqarsa bo'ladi bemalol. Qimiz ham har xil anaqalarga davo. Go'zal opa, qimiz orqali siz ro'zg'oringizga baraka kirgizar ekansiz-da. Ha, shunaqa bilan shug'ullanamiz. Shu boshqa qimizni sotib, shuni anaqasi bilan ro'zg'orimizni tebratamiz ancha yildan beri. Shu bilan shug'ullanamiz. Aytingchi, qimizda bugungi kunda do'kondagi narxi 35-40 ming atrofida. Siz bu yerda qimizni necha puldan mana shu do'konlarga yetkazib berasiz? Endi men do'konlarga litrini 15 mingdan yetkazib beraman. Mandan endi bular ko'proq olib ketadi litrini. Kuniga necha? 50 kuniga demak 50-60 litr bemalol qimizni sotib bera olasiz. Sotamiz shunaqa. Mana. Bu safargi qimiz meni muallifligim bilan bo'lyapti. Go'zal opa, aytingchi, sigirni sutini doimiy xaridori bor. Qimizni ham qishin yozin xaridori ko'p bo'ladimi? Qimizni ham
ham juda ko'p xaridorlari ko'p. Qishin yozin bo'ladi. Chunki saqlangan qimizlari ham qishda sotiladi. Yozda saqlab qo'ygan qimizlar. Yozda saqlab qo'yilgan qimizlari salqin havoda saqlab qo'ysiz, aynimaydi, boshqa qilmaydi, turaveradi qimiz. O'z sifatini saqlab turaveradi. O'shaning uchun qishin yozin ham ichilaveradi. Demak, biz qimizni hech qachon otni sutini hech qachon qaynatmaymiz. Va uni aytingchi, bir qanaqadir sigirni sutini shirinliklarga qo'shamiz-da? Siz o'zingiz ham qo'shib ko'rdingizmi biror marta? Yo'q, buni hech narsaga qo'shib bo'lmaydi. Çünkü bu şunaqangi nozik narsa bo'ladi o'zi. Boshqa narsalar faqatgina bunga non to'g'rab ichish mumkin. Biyani sog'ish ham bir murakkab jarayon ekan, boya ko'rdik va boya turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashganimizda ham aytdilarki, 7 milliongacha pul beraman degan edim. Biyani sog'adigan odamni topolmadim deb hozir sizga murojaat qilgan. Aynan siz hozir bugungi kunda mana shu biyalarni sog'ayotgan ekansiz. Nega buncha qimmat pulga biyani sog'dirasizlar? Shunchalik murakkab jarayonmi? Chunki bu murakkab jarayon. Çünkü bunda o'rganmagan, yoshligidan, bolaligidan otlarni ko'rmagan, biya ko'rmaganlar hamma ham uni oldiga kelib sog'olmaydi. Çünkü biyalar nima, bironta zarar yetkazadimi? Zarar yetkazishi ham mumkin. Çünkü baribir bu hayvon deyiladi, hayvonga ishonch yo'q, baribir zarar yetkazib qo'yish mumkin odamga. Shuning uchun avvalambor ayol kishida qo'rquv bo'lmaslik kerak. Qo'rquvsiz odam o'tirsa bo'ladi. Qo'rqqan odamni qo'rquvini biya ham sezadi. Ha, shuning uchun battar ham uni qo'rqitadi ki. Battar ham uni qo'rqitib, u xurka degan bo'lib qoladi shunaqa odamni ko'rsa. Ha, qo'rqqanga qo'sh ko'rinadi deyishadi-ku. Har mani ham anaqasidan kelavermaydi. Bu endi menga onamdan o'tganligi uchun, bizani shunaqa ota-bobolarimizdan o'tgan uchun bizani oilada shunaqa. Ha, siz biyadan qo'rqmaysiz mi? Yoshligimdan qo'rqmayman. Qarang, siz boshqa hayvonlarni ham katta qilgan qizlardansiz, to'g'rimi? Masalan, eshakni ham bilasiz. Eshak, qo'y. Yo'q, qo'yni ham bilasiz. Unda emas, ha, hech qaysi. Yo'q, unaqa emas. Faqat otlarda shunaqa. Tavba. Faqat otlarda ko'rganman. Insonning fe'liga yaqin bo'lgan ekanda. Insonning fe'liga yaqinroq. Shuningcha otlarni devi bo'ladi deydi, otlar shunaqa o'zi piri bo'ladi deyishadi. Otlar shunaqa anaqaga yaqinroq. Go'zal opa, mana shu qimiz bilan shug'ullanaman deyapsiz. Har oy mana shu qimizchilikdan qancha daromad ko'rasiz? Qimizchilikdan har oyda bizlar o'rtacha hisoblaganimda 15 million daromad ko'raman. Demak, yaxshigina ekanda buni puli ham. Yaxshigina, ha, yaxshi daromad ko'ramiz. 10 ta biyani sog'asiz va 15 million daromad ko'rasiz. Mana shu yaylovda boqasiz. Shu yaylovda boqamiz. Shu yaylovdan yeydi hamma o'tolanlari, har xil o'tolanlari. Qishni kunida nima qilasiz? Qishni kunida bular sog'ilmaydi. O'zlarini daladan yig'ilgan xashaydan beramiz, qo'limizda berib boqamiz ularni. Qishdan shunday olib chiqasiz. Qishdan shunday olib chiqamiz. Endi ayollarni har birini orzu havasi bo'ladi, o'ziga ishlatadigan yoniga puli bo'ladi. Aytingchi, 15 millionni hammasi ro'zg'oringizga ketadimi yoki o'zingiz ham qanaqadir orzu havaslar qildingizmi? O'zim ham orzu havaslar qildim, ro'zg'orimga ham ketadi, bolalarimga ro'zg'orimizga ishlatamiz, o'zimni ham orzu havaslarimga ishlatdik. Mana necha yildan, 5 yildan berimi, 6 yildan beri sog'ayotgan bo'lsak, o'g'limga sunnat to'ylari qildik. O'zimga shaxsiy mashina sotib oldik. Voy, ana qanday ajoyib. O'zim haydashim uchun shaxsiy mashina haydayman. Uylarimiz bor. Uylar qildingiz? Uylar qildik. Uylarimizni nima deydi? Ta'mirladik, chiroyli qilib. Hamma anaqalarimga ehtiyojlarim. Demak, hamma kamchiliklari hammasiga 15 million sizga yetadi. Bir oyda bizlarga yetadi. Sir bo'lmasa, nechta farzandingiz bor? İkita farzandım var, bir kız bir oğlum var. Demek ularını ham okşige, erta kastanlaşige yeterli derecede. Yeterli, Xudoga şükür. Yaxşı. Masige yeterli. Yaxşı. Aytingchi, mana shu qimiz qilib sotaman, otman, mana boqaman degan ayollarimiz bo'lishi mumkin. Tomoshabinlarimiz bizni kuzatib turibdi. Ularga qanaqa maslahat berasiz? O'rgansa, o'rgana olsa yomon kasb emas. Avvalambor kasbi hammasi qiyin. O'rgansa odam nima deydi, mehnat ortidan kelgan foyda hamma narsasi shirin bo'ladi, yaxshi bo'ladi. O'rganilgan odamga yaxshi o'rgansanglar bo'ladi. U uchun qanday masalan ot boqish uchun qanday talablarga javob berish kerak yoki mana bunday katta yaylovlar bo'lmasligi mumkin? Katta yaylovlar bo'lishi kerak. Kichkina yaylovda ham 2ta 3ta otni biyani o'zini ushab sog'sa bo'ladi. Ha, uydachi, xonadondachi. Uyda xonadonda ham bog'lab qo'yib, 2ta yoki 3tagacha qo'lda ovqat berib, sog'sa bo'ladi ular. Uni yem xashagi qimmatga tushib ketmaydimi?
Yem xashagini ham chunki bu biyani otni qimizi qimmatroq bo'ladi. Yem xashagini ham oqlaydi. Ha. Chunki har kuni beradigan suti bilan oqlaydi. Ha. Yaxshi. Agar sizni o'zingiz o'tirib sotadigan bo'lsangiz, undan ham ko'proq daromad erishar ekan ekansan. 40 ming so'mdan sotsangiz ham. Agar shunaqa sotsam, o'zim ko'p daromad erishaman. Endi uni o'zim sotsam, bu yerda biyani sog'adigan odam kerak. Ha, shuning uchun. Shuning uchun o'zim sog'aman. O'zimiz shunaqa bizga topshirib yuboramiz. Qadrli muxlislar, e'tibor berishingizni so'rayman. Hozirgi kunda bir oy davomida bitta uyur biyani sog'ib bersangiz, 7 million so'mgacha oylik taklif qiladilar. Mana siz keng dalada, tog'lar bag'rida, toza havoda, Amirsoyning yonginasida 10 ta otni sog'ib beraman desangiz, naqd 7 million oylik siz uchun tayyor. Bu yilqichilikka meni ko'proq xo'jayinim qiziqadilar. Ot boqish, yilqi boqish xo'jayinim o'zini hobbisi. Ot minishi, ot boqishi, otlarni o'zini qo'lga o'rgatishi yaxshi ko'radi, o'ziga hobbi. O'shaning uchun buni xo'jayinim tanlagan. O'shaning uchun shu xo'jayinim bilan men birga o'shani birga davom ettiramiz, yurityapmiz. Menga ko'proq xo'jayinim o'sha ishda yordam beradi. Yaxshi. Unda bizni xo'jayiningiz bilan tanishtirsangiz, adashmasam xo'jayiningiz hozirgina jilovlanmagan otlarni jilovlayapti-da? Jilovlanmagan, o'rgatilmagan otlarni qo'lga o'rgatadi. Ha, qo'lga jarayoniga tayyor qilib o'rgatadi. Yuring unda birgalikda xo'jayiningiz bilan tanishib, suhbatlashib olamiz yana. Mayli. Ketdik. Otimizni tishidan ham yoshini ko'rsa bo'ladi deydi. Tishidan bular ayollari. Bularda erkaklariga o'xshab addeni tishi bo'lmaydi. Erkaklarda addeni chetida tishi bo'ladi. Tepada, ustida necha yoshligi bilinadi, oldida bo'ladi. Bularnikini bizlar shu ota-bobomiz o'rgatgan lovdan bilamiz. Mana mana shu ajin ko'p tushgan bo'lsa, o'sha qarroq yo bo'ladi. Ha, ana. Ajini ko'proq bo'lsa qarroq. Lab osilib qolgan. Ha, lab osilib. Yaxshi. A, demak ko'p tuxsa lab osilib qolar ekanda. Sekin hali odamga o'xshab, odam ham qaraganda sekin yuziga ajin tushgandek. Ha. Buni faqat labini oldiga tushadi. Ko'zining atrofiga tushmaydi. Ko'zining atrofiga tushmaydi. Lekin baribir ham otni yoshi katta bo'lsa ham chiroyli ekan-a? Chiroyli. Ha. Odamga shu ziyon keltirmasligi uchun oyog'ini ko'tarib, ona qilib sog'diramiz. Yaxshi. Qani endi birgalikda kuzatamiz hozir sizni. Telefonda ishlayman. Mana o'rgatish jarayoni. Keyin oyog'ini ushlaysiz. Aha. O'zini da qisib ko'taradi o'zi. Aha. Ko'targandan keyin shundoq ona qilib ip orqan qilib bog'lab qo'yasiz. Voy! Shu turadimi? Bo'ldi, turadi. Bu tepa olmaydi. Tepsa yiqiladi. Ha, bitta oyog'ini demak, oyog'ini ko'tarib bog'lab qo'yamiz. Bemalol sog'averadi. Ha. 3 kun, 4 kun sekin urmasdan qo'rqitmasdan xuddi mana shunaqa qilib o'rgatsa o'rganadi. Ursangiz, boshlasangiz qo'rqib qoladi, odam ko'rib qochadi keyin. Ha, demak, bu ham yaxshi gapni tushunadigan ot ekan. Tushunadi. Ot hali onaqa odamga vafodor, hech qanaqa joyi yo'q. Qanday ajoyib. Hozir yura olmaydi-yami? Yura olmaydi, sakrab yuradi yursa ham. Oy, biz shu sog'ib bo'lgandan keyin ipini olib qo'yib yuboramiz, turaveradi o'zi. Hozir yangisini agar shunday qilsangizchi, hozir endi rivojlanib keladigan yangisini. Endi yangisini shunaqa qilsa irg'iydi, boshqalar qo'rqitish kerak buni. Prosta bundan qo'rqmash kerak. Qo'rqsangiz, sizni qo'rqitib irg'iveradi bu. Ha. Ushlab turib, mahkam o'sha oyog'ini ko'tarib qo'ysangiz, sog'adigan ayol ham qo'rqmasdan borib sog'sa bo'ladi. U ham qo'rqib sog'almayman desa, qo'rqitadi. Bu har aks o'rganda. Har aks o'rganda men qo'rqib ketyapman, chunki ovozi juda ham baland ekan. Aytingchi, otlar mana shu yoshligidan to qarib qolguncha nechta farzand ko'radi? Bolalaydi. Yishi qarasangiz, yaxshi qishdan yaxshi chiqasiz, 18-20 ta bola olsa bo'ladi. 18-20 ta. Hozir bu 6-chi bolasi, ha? 6-chisiga qornida xudo xolasa. Ha, 6-chisi qornida. Endi yaqinda yana shuncha bola tug'ib beradi sizga hali. Bu otlarni qarigandan keyin qanday maqsadlarda ishlatyapsiz? Qariganda shu nima qilamiz? Ko'zimiz qiymasa, so'yg'imiz kelmasa, sotib yuboramiz. Ko'zimiz qiysa, boqamizda so'yib do'konlarga o'tkazib yuboramiz. Qanaqa qazi qilsa bo'ladi? Qazi qilsa bo'ladi. Ha, yaxshi. Otni qanaqadir bir kasalliklari bo'ladi. Bu oyog'ini yechib qo'yaylik, og'rib ketdi-yo oyog'i. Otni o'sha kasallikka chalingan, chalinmaganligini qayerdan bilasiz siz? O'zi xomush bo'lib turadi ot. Ha. Mazasi bo'lmasa xomush bo'lib turadi.
ko'ramiz, oyog'ini qaraymiz, oyog'ini bosalmayotdim, tosh kirib qolgan bo'lishi mumkin, yog'och kirib qoladi oyog'iga. Oyog'ini tiyini ko'tarib qaraymiz. Otga taqa qilinadi, siz ham taqa qilganmisiz? Biz miniladigan otlarimizga rabochiy deyiladi, rabochiy otlariga to'rt oyog'iga taqa qo'yamiz. Ha, bularga taqa qilmaysiz. Bular minmaydi hech qachon, minilmaydi. Agar hozir men minmoqchi bo'lsam-chi bunga? Minmoqchi bo'lsangiz mindirmaydi-da. Mindirmaydimi? Yo'q. Minish uchun ham alohida o'rgatiladimi? Minish uchun ham alohida o'rgatiladi. Hozir boya 3 oylik otimizni o'g'lim qo'lga o'rgatib oldi dedingiz-a? U jarayon qanday amalga oshirildi? Masalan, 3 oylik otni hech kim halicha qo'lga o'rgatib juda kamdan-kam bo'lsa kerak. Orqalab berib, boshi konfet beradi, qo'lida qand beradi, bug'doy beradi. Shuning uchun qo'liga o'rganib qolgan. Ha, o'tsa oldiga chov boradi o'g'lim oldiga. Demak, o'rtoq bo'libdi-da ot bilan o'g'lingiz. Erkalaydi, siliydi, boshqa qiladi, shu onasini oldiga olib boradi. Undan yovosh bo'lib o'rganib qolgan. Sunnat aka, mana shu yilqichilik bilan siz necha yildan beri shug'ullanasiz? Men endi bu bolaligimdan shu qiziqaman yilqichilikka. Asosan otga qiziqaman. Yoshligimdan shu otga qiziqib otga mehr berib, minib, o'rgatib, o'zim ona qiziqib kelganman. Necha yoshingizdan ot mingan yigitsiz? Men 2-3 yoshimdan minib kelganman. Ha, otangizning otlari bo'lgan? Otamning otlari bo'lgan, otam qalqiz zaferma bo'lgan. Zafermada ishlaganda shu qutidan borib, shu kolxoz bo'lgan, kolxozda otlarni minib, orqasidan borib shu kolxozda otlarni minib yurib ketdi bo'lgan bizlar. Demak, yoshligingizda endi bu yilqichilikni boshlaganingizga qancha bo'ldi? Bu yilqichilik boshlaganimga 2010-yildan beri shug'ullanasiz. Shug'ullanaman. Undan oldin nima ish qildingiz? Undan oldin qo'y bilan shug'ullandik, qoramol bilan. Hozir qo'y ham bor, qoramol ham bor. Qaysi birini daromadi ko'proq deb o'ylaysiz? Ko'proq daromad shu yilqidan. Yilqidan-a? Yilqidan. Sutidan foyda, qimiz qilamiz, bolasidan foyda bizlarga. Bu toylarini demak toylarini katta qilib yana katta qilib ana erkaklarini olib borib sotamiz. Ona qiz bolasini olib qolamiz. Yana biya qilasiz-a? Biya qilamiz. Necha yilda mana shu sog'adigan davrga kelib qoladi otlar? 4 yilda o'zi sog'adigan davrga keladi. Ha, 4 yilda. Ayg'irlarichi necha yoshda ot bo'ladi? Ayg'irlari o'zi 3 yoshga chiqqanda o'rgatishni boshlaydi. Qo'lga o'rgatishdi. Qo'lga o'rgatishdi. Uloqqa chiqishni. Faqat zotni yaxshi olsangiz bo'ldi ekanda. Shu yaxshi ot olib qo'yamiz. Yurga. Otlarni hozir mana shu turlarini ajrata olasizmi? Masalan, yana qaysidir ot kelsa, bu otlarni o'zingizni otingiz bilan almashtirib qo'ymaysizmi? Yo'q, almashtirib qo'ymayman. Hammasini taniyman. Taniysiz. Bularning zoti qanaqa hozir? Bular hammasi qorabayir. Qorabayir zotlari. Qorabayir. Endi ko'pchilik aytadi, qorabayir rangi qora bo'ladi deydi. Yo'q, bular hammasi o'zimizning mesniy rangi har xil, lekin hammasi qorabayir otlar. Bugungi kunda nechta otingiz bor uyuringizda? Va undan har yili yoki har oyda qancha daromad qilasiz? Bu bitta uyurimizda erkak otimiz bilan 22 ta, 21 ta ayoli bor. Bitta ayg'iri bor, 22 ta. Daromadimiz masalan bolalarni sotadigan bo'lsam, har bir onaqa bolari o'rtacha narxda 4,5 milliondan Necha oylik bolasini 4,5 milliondan sotasiz? 7 oy 8 oylik bolalar. 7 oy 8 oylik bolasi, demak otni bolasi 4,5 million. O'rtacha narxda 4,5 million. Har yili nechta mana shu otni bolasini sotasiz? Har yili 10 ta, 12 ta sotamiz. O'xana. Demak bu qimizchilikdan tashqari bo'lgan yo'nalishingiz. Tashqari yo'nalishimiz. 10 ta sotsak, mana misol uchun 15 ta bolasi bo'lsa, 5 tasini olib qolamiz. Yozgi sezonida 5 tasini sotamiz, o'zlariga qishki yemxashaga, yemxashagiga ishlatamiz. Ishlatasiz. Endi qarang, ko'pchilik otni nafaqat qimizi, balki uni go'shtidan ham foydalanadi. Siz ham go'shtidan ham foydalanib turasizmi? Go'shtidan o'zimizga misol uchun bir 2 yashar, 3 yasharni boqamiz uyda. Aka-ukalar, qarindosh urug'lar bilan so'yishib bo'lishib olamiz. Lekin uni sotishga chiqarmaysiz. Yo'q, sotishga chiqarmaymiz. Faqat otni sotasiz va qimiz qilasiz. Shundan daromad ko'rasiz. Shundan daromad. Endi aytingchi, har oyda bu daromadingiz necha so'mni tashkil etadi? Har oyda bizlarga mana shu biyalarimizni har oyda daromadi 15-20 million. Otni sotish orqasida. Otni sotish paytimiz shu kuzda, noyabr, dekabrda qor yoqqanda sotamiz. Mana misol uchun 10 tasini sotsak, 4,5 million, 45 million daromad bor. Otga talab qanday hozirgi kunda? Otga talab yaxshi. Chunki zoti yaxshida. Zoti yaxshi.
Foydası ham bor. Talab yaxshi o'tdi. Otga masalan har yili qishda kerak bo'ladigan yem xashaklarni pul miqdori qancha bo'ladi mablag'i? Miqdori 15 milliongacha olamiz yem xashak. Agar 45 millionga bitta 45 millionga otni bolalarni sotdim desangiz ham 15 millionga demak sotib olasiz uni yem xashagini. Undan yog'i o'zingizga. Undan yog'i o'zimizga qoladi. Ko'rsatuvimiz yakuniga ham oz fursatlar qoldi. Undan oldin esa sizga bitta foydali maslahatni aytib o'taman. Qimiz o'pka kasalliklari bo'yicha davolanayotgan bemorlarga koni foyda ekan. Va albatta bu qimizni doimiy ravishda iste'mol qilgan insonlar mutlaqo kasallikka chalinmas ekanlar. Hatto oxirgi vaqtlarda koronavirus kasalligiga chalingan bemorlar ham qimizni iste'mol qilayotgan ekan va immunitetini ko'tarish uchun bor. Mana shu joyda ko'rsatuvimizga ajratilgan 25 daqiqalik vaqt o'z yakuniga yetib bormoqda. Sizlarga salomatlik tilagan holda ko'rsatuvlarimizni keyingi sonlarni ham kuzatib boring deymiz. Xayr, salomat bo'ling. Cho, jonivar. Cho, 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 cho. Ketdi, ketdi, ketdi. Vay,